Mana qiyonimiz ham eson-omongina tug'ib oldilar. O'tgan safar video qilganimga tuqqanni ham, tuqqan jarayonlarini ham ko'rsatib o'taman degandim. Mana endi hozir shu yerga ozroq o't tayyorlaymiz. Tuqqanni ham, quyonchalar, balchalarini video qilib sizlarga ko'rsatib beraman. Tuqqan holati mana o'sha katay. Mana o'sha ko'rgan oddiygina joyda dehqonchilik kataychamiz. Mana qiyon tug'dirish katay muammo bo'layotganlar. Mana bezlaysiz, loyam qo'yilmagan holatga tertaylangan pishig'ishda tayyor. Endi bor mahsulotdan-da blok pishig'ish birinchi qatori. Saydagisi blok. Mana yashil qapaschalar. Joylarigina jimit o'g'lim. Hozir video ketyapti. Hozir. Mana ki anchaga tuqqan. Balachalarni ham chiqqandan keyin ko'rsatib o'taman. Mana hozir qimillashi. İşte ana shunday holatga qiyon tug'adi. Ana shu raddim xonachasi, tuqqan joychalari, balachalari anchaqa. Anchaqa hozir qimillashini ko'rsataman balachalar. Yungchalari bilan o'rab qo'yadi tuqqandan keyin. Mana shu ana qimillayapti o'z balchalari. Tug'ilgandan keyin o'zi 10-15 kungacha emib, o'zi chiroyligina bo'lib pildillab ovqatga chiqayotgan bo'lib qoladi o'zi. Mana ayni ko'rinyaptimi? Mana ki. O'sha kundagi videomizga tug'magan edi. Mana shu kataychasi oddiygina beti. Bu betdagisi yashil katayimiz tashqaridagisi. Bu betga mana balachalari, ayni balachalar. Nasib bo'lsa chiqqandan keyin yana bitta video qilib ko'rsataman. Mana eson-omon tug'ib oldi sonikilarni. Mana onasi bezovta qilmaylik. Ovqatini yeyolsin, bosib tashlay bo'lmasa. Qo'ch o'g'lim. Tezki bakka o't. Mana shunday bahorga ana shunday ko'kotlardan bersanglar qiyonlar. Mana shunday o'tlardan kasal bo'lmaydi, sog'lomgina, suv shart emas, hamda o't berib tursa, sabzi po'choqlar berib tursa. Hamma bilan yomg'ir ham yuvib ketibdi, shu eson-omon yomg'irlardan ham o'tib oldik. Bahorda bergani yaxshi, yomg'irlarni yoqqani yaxshi-kida. Lekin katayimiz yomg'irlar salgina talabga javob berolmayotgan holatga g'ishlab bostirib, shox-shabbalar endi qanday tushunsalar tushunasizlar. Endi bora biz yashirincha video qilmaymiz, borini ko'rsatib o'tamiz. Mana shunday holatga mana ular o'tgan yilgi 2024da mayda jo'jachalari may oyiga o'chirilgan. Baqqa bitta xo'rozchamiz bu. Ajratib qo'yamiz. Jo'ja tovoqchalar olib keldim. Bularni jo'ja tovoqchaga qo'shamiz. Qirttiqo'cha. Mana shu qora xo'roz. Birov suyishga olayotgan ekan, tovuqlar qo'shishga olib keldim. Asrab qolgan, qutqarib qolgan qassobdan. Mana baqqa nasib bo'lsa o'g'lim eshigiga qarab turamiz bizda. Polvon va o'g'ilcha sizgina bizda o'g'il bo'ladi, bizda o'g'ilcha. Men eshikka qarab tur bacham. Kelajagiga mana shuni o'zi tovuqlarga qarab, o'zi barisini boqayotgan bo'ladi nasib bo'lsa. Harga qarama. O'g'lim o'zing kiring tovuq tuxumga kirib chiqasanmi? Tuxumdan qo'rqma-da, qo'rqma, tovuqdan qo'rqma bacham. Tuxumga qaraylik qani. Mana ki tuxum uyachalar. Inval bitta o'choqda tuxum uyacha qilib qo'yibman. Mana o'choqchadan qilingan. Chappa holatiga qo'yib qo'yibman. Baqqa ham tug'adi. Mana baqqa ham ikkita tug'ishibdi. Bor ya baraka. Abitga ham olishganmi?
Bittan keyin ikkita. Mana suv idishlari, ovqat idishlari, mana qo'ngichlar. Mana kataydi. Tepa qismlari. Joylarigina kataychan, xomg'ishdan, ishga to'rga hech qanaqa hech balo qilinmagan. Chiq bachcha. Qamayman. Mana shunday kukut yeb tursa, sog'lomgina bo'ladi. Buxorga pastdan kukut yeyish kerak. Chiq bachcha. Chiq. Chiq. Chiq o'g'lim. Ketdi. Qolganlarga ovqat beraylik. Chiq. Mana. So'zga tayla olsa agar hech bir so'zga taylamaydi bu bachcha. Qarga yursa shu og'zidan so'zga tushmaydi-da. Ketdi o'g'lim, kurkalarni ham. Bakka oldingi safar ko'rsatib o'tgan. Mana quyonchalar. Shu boynagi quyonlarimizni bachalari. Mana shunday. Mana shu bizda quyonvoylar. Mana shular kimdaki quyon ko'paytirmoqchi bo'lsa, mana shular sotiladi. Bo'ldi o'zi tug'gan holatga tayyor bo'ldi. Bemalol 1-2 oy ichiga 10 quyon bo'ladi. Nasib bo'lsa, yaxshi qarasa, begona erkak quyonlardan qo'shib ko'paytirsa, mana shu kukutlarni yeb, mana shunday ketdi. Bularni endi ukachalarni ko'rsatib o'taman. Ukachalari ham chiqdilar mana. Hozir ukachalarni ham ko'rsatib o'taman. Ro'zg'orga mana shunday bittagina chiroyligina sigir qilib qo'ysangiz, mana shunday yaxshi sut, qatiq o'zidan chiqib yotadi. O'tpacham, tepa urmasin. Mana shu bizda sigirvoy bo'ladi. Mana tepalari. Mana bu echki. Mana echki voyda balachasi. Mana bu o'tgan yildagi balasi. Mana bu. Mana sarka deyilashlaringiz mumkin, lekin echki mana yillargacha ko'rsatib o'taman. Mana. Acham emasanmi? Juya so'zga. Chop qilib emo. Tabiiy mahsulot keladi. Ketisga. Ha, balachasi emsin, ha? Ha, yaxshi. Mana mansharga balachasi. U o'tgan yillik balasi. Mana sigirimizni shu yillik balasi. Shuni o'zi parrandalarni bemalol suti bilan ro'zg'orda ham hammasini boqyapti. Bittagina sigir qilib qo'ysangiz, uyingizga sutka mana neni